Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Bugungi videorolikimizni boshlashdan oldin shuni sizlarga ma'lum qilmoqchimizki, bizning Sport News YouTube kanalimizga obuna bo'ling va tez orada bo'lib o'tadigan omadli o'yinimizning ishtirokchisiga aylaning. Hamda qimmatbaho sport buyumlariga ega bo'ling. Qani bo'lmasam bugungi videorolikimizni boshladik. Xatti-harakatlari Cristiano Ronaldoga taqqoslangan o'zbekistonlik futbolchi Sardor Rashidov Birlashgan Arab Amirliklari klubi bilan shartnoma imzoladi. O'zbekiston hujumkor yarim himoyachi Sardor Rashidov faoliyatini Birlashgan Arab Amirliklarida davom ettiradigan bo'ldi. Hamyurtimiz Dubai City jamoasi bilan shartnoma imzoladi. Bu haqda u o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Ma'lumot uchun Dubai City ayni paytda Birlashgan Arab Amirliklarining 1-divizionida 16-o'rinni band etib turibdi. Sardor Rashidov 2023-yilgi mavsumning 1-yarmini Paxtakorda o'tkazib, yozda jamoani tark etgandi. Shundan buyon 32 yoshli futbolchi jamoa surgandi. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham hamyurtimizga faoliyati davomida omad tilab qolamiz. Hurmatli obunachilar va kuzatuvchilar, biz video rolik ostidagi kommentariya bo'limida o'z Telegram kanalimizning ssilkasini qoldiramiz. Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lishni unutmang va bizni qo'llab-quvvatlab turgan barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Shu bilan bugungi video roliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.